Bugun 2025-yil 2-noyabrdamiz. Farg'ona mashina bozorida sotilgan va sotilmoqchi bo'lgan mashinalarni mana shu yo'lda turib olib, qiynalib, Xudo xohlasa, sizlarga обзор ini ko'rsatamiz. Shep, sotildimi, aka? Sotiladimi? Sotiladi. Qancha deyapsiz? 12 100 beramiz. Yili nechi? 22, orqasida jimcha пятно si bor. Пятно si bor. Mexanika, avtomat ekan. Avtomat. Nomer telefon. 90 872 400. To'rtta. Bu narx yo'q. Bo'l. O'tib olaversin. Ora probka bo'lib qolmasin. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 3,5 mingga. 3,5. Yili nechi? 2014. 2014. Bo'ldi, aka, savdosini bersin. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Qanchaga? Necha yili? 2017. Sog' bo'ling, barakasini bersin. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Qanchaga? 29 300. 29 300. Bo'ldi. 29 300. Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Sotiladi. Yili nechi? 15. Nomer telefon. 99 99 044 044 88 65. 88 65. Yili nechi, aka? 2015. 2015. Bo'ldi, aka, aloqaga chiqishadi oladiganlar. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Qanchaga? 3800 ga. Yili nechi? 2014 yil. 2014. Bo'ldi, aka. Benzin 132 ming yurgan. Benzin 132 ming yurgan. Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Qancha? 4 ming kam bor. 4 ming kam. 40% kraskasi. Nomer telefon. 91 737 262. 737 262. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Qanchaga? 34. Aldadi. Nima qilib 20 yil, aka. Sotiladimi bu? Olib sotib olaman. Assalomu alaykum. Aka, aka, sog'lik yaxshimi? Qancha deyapsiz? Aka, 2020. 2020. Kraskasi qanaqa? Surma kraska bor, aka. Surmashli kraska bor. Haqiqatda пятно bor yarim. Aha. Пробег i qanaqa? 200 ming bo'libdi, aka. 200 ming. Qancha deyapsiz, aka? Buni 5,5 ga tushib beraman hozir. 5,5 ga tushib berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 99 99 lik 090 090 48 72, aka. 48 72. Bo'ldi, aka, olinglar, aloqaga chiqishadi. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Sotildi, aka. Qanchaga, aka? 8300 ga. Yili nechi? 25. 25. Barakasini bersin. 8300 benzinda ekan. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Yo'q, sotildi. Sotiladimi? Qancha? 20 million. Nomer telefon. 90lik. 90lik. 581 580 02 12. Yili nechi? 81. Metan, ha? Yo propam? Metan. Metan. Bo'ldi. Aloqaga chiqishadi. Sotildimi? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Nomer telefon. 99 101 37 37 50. Yili nechi? 98. 98. Освежить bo'lgan, ha, полный yo родной mi? Родной. Qancha narx? 2300. 2300. Telefon qilishadi, aka. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Oldim. Qanchaga? 2010 4,5 mingga. 4,5 mingga. Bo'ldi, barakasini bersin. Qolgan kreditidan 500 avtomat korobka. Shetim, sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? Assalomu alaykum. 73 ga. 73 ga. Yili nechi? 24. 22 ming yurgan. Sog' bo'ling, aka. 2019 sizniki bo'ladi. Alaykum. Yaxshimisiz? Qanchaga sotildi bu Matizimiz? 2900 dollarga. 2900 dollar, 2011. Пробег i qanaqa? 211 ming. 211 ming. Metan, ha? Metan. Mayli, barakasini bersin, taydan shamol o'tib tursin. Sotildimi, opa? Assalomu alaykum. Yo'q, biz Novvoyimiz. Ha, yaxshi. Novvoylar ham bor bu bozorda. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Sotildi. Qanchaga? 1600 ga. 1600. Yili nechi buni? 85. Metandami? Metanda. Ha, yaxshi, barakasini bersin, taydan shamol o'tib tursin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sotildimi, aka? Oldik. Qanchaga? 29 500. 29 ming. Yili nechi? 22. 22, avtomat ekan, a? Пробег i qanaqa ekan uni? Пробег i 39 ming. 39 ming. Barakasini bersin aka, rahmat. Sotildimi, tog'a? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Nomer telefon tezda tezda. 97 lik 335 55 35. Nechi yili? 8. 2008. Qancha deyapsiz? 3000. 3000 краска? 50%. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Qanchaga? 45. Yili nechi? 19. 2019, 4500 ga sotilibdi. Aka, sotildimi, aka? Yo'q, sotilmadi. Qanchaga sotasiz? Bo'lishi 2,5 kami yo'q, 2300 ga beraman. Nomer telefon 93 115 43 07. 115 43 07. Yili nechi? 12. 2012. Asijit bo'lgan. Asijit bo'lgan, a? Sog' bo'ling, charchamang. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Yaxshimisiz? Qanchaga? 54 ga sotildi. 5400. Yili nechi? Пробег i qanaqa? Пробег i qanaqa? 145 yurgan. 145 ming. Toza. Tagidan shamol o'tib tursin, charchamanglar. Metan, a? Metan. Bo'ldi. Assalom, hamma yoqdan chiqasiz. Yaxshimisiz, charchamasdan? Sotildimi, aka? Oldik. Qanchaga? 6,5 mingga. Yili nechi buni? 24. 2024. Bo'ldi, bu tagidan shamol o'tib tursin. Hoji otam, assalomu alaykum. Oldingizmi buni? Qanchaga, hoji otam? 4,5 ga sotdik. 15 4,5 ga sotildi. 2015. Краска qanaqa? Краска bitta kapalaydi. Bo'ldi. Oldiga jinni o'tgan. Charchamang, tagidan shamol o'tib tursin, baraka topsin olgan odam. Sotildimi, aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 8,5. Yili nechi? 2019. Краска qanaqa aka? Bitta qanot. Bitta qanot. Mexanik ekan, пробег i qanaqa ekan, aka? 310 ming. 310 ming. Barakasini bersin, tagidan shamol o'tib tursin. Labo so'rayotganlarga assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Sotildi. Qanchaga, aka? Yili nechi? 22 23. 22 23. Barakasini bersin, tagidan shamol o'tib tursin. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Sotildi. Qanchaga? Xudo xolasa. 74 bo'ldi. 74. Yili nechi? 80 ming yurgan, 15. 2015. Tagidan shamol o'tib tursin, charchamang. Mexanik ekan, a? Universal обзор. 74. Assalomu alaykum. Sotildimi? 1200 ga sotildi. 1200. Yili nechi? 2001. 2001. Aka, qanchaga? 1800. Yili nechi? 98. 90. Universal обзор. Bo'ldi, aka. Xo'p, charchamanglar sizlar ham. Xudo xolasa. Hoji aka, assalomu alaykum. Bezovta qilaman, uzr ming bor. Sotildimi? Yo'q. Sotiladimi? Yili nechi? 2014. Краска miz qanaqa? Bexijolat. Bexijolat, a? Toza mashina. Avtomat ekan, a? Пробег imiz 165 ming. O'zi halol пробег i Halol shunaqa. pok. Nomer telefon Qo'l mingga. 90lik. 90lik 575 575 53 77. 77. Rahmat, charchamang. Tagidan shamol o'tib tursin. Assalomu alaykum, hoji akalar, bezovta qilaymi? Sotildimi? Sotiladimi? Assalom. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 24 7 mingga. 7 mingga naqd pulga. Toza краска si. Mexanik ekan, a? Avtomati ham bor. Charchamanglar. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Nasiya savdo bo'ldi. Nasiya savdo qanchaga boshiga? 3000 berishdi. Qolgan 5 oyda berishdi. 5 oyda berishdi. 8,5. Charchamang. Assalomu alaykum, hoji aka. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 4400. 4400. Bo'ldi, aka. Hoji aka, bezovta qilaman. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Manikilar olib chiqib berib, yo'q, sotilmadi. Sotilgani yo'q. Bo'ldi, charchamang. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Qanchaga? 4600. Yili nechi? 13. Пробег i qanaqa? 387. Mexanika, 387 mexanika. Bo'ldi, aka, barakasini bersin. Tagidan shamol o'tib tursin. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 16,5 ga. 16,5. Qanchaga? 1650 dollar. Yili nechi? 2000 2000 bo'ldi. Hoji aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sotildimi? Qanchaga? 81 ga aka. 8100. Yili 21 nechi? 60 ming yurgan toza optimal. Toza, ha? Hamma yo'q. Metanmi, propanmi? Gazi bor, metan. Metan. Mexanik ekan. Charchamanglar, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum, hoji aka, yaxshimisiz? Sotildimi? Qanchaga? 7800. Nechi yili? 19. Taydan shamol o'tish. Kraskasi toza? Toza kraskada. Sotildimi, hoji aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 6,5 ming dollarga sotildi. Yili nechi? 22 toza. Probeg 40 ming yurgan. 40 ming yurgan. Benzin yo metanmi? Metan, Metan. 13 balon, poligi bor. Yaxshi. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotildimi? Bo'l. Yurishdan ko'rdi. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Sotildi. Qanchaga? Assalomu alaykum. Yaxshi. Yaxshimisiz? 22 400 ga sotdik. Yili nechi buni? Yili 24 9 ming yurgan eng fuli. Bo'ldi, barakasini bersin, taydan shamol o'tib tursin. Mana labo so'raganlarga, laboni zo'rlari. Xollas. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 6550. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qanchaga? 46 ga. 46. Yili nechi? 20. Probegimiz qanaqa? 298. 298 ming. Taydan shamol o'tib tursin, charchamang. Mexanika Damas sotilibdi. Hoji aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 300. Yili nechi? 2010. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 2000 ga. 2000. Yili nechi? 2002 propan dokumentlar. Propan dokumentali. Charchamanglar, bozorlarni bersin. Assalomu alaykum, hoji aka, yaxshimisiz? Sotildimi? Qanchaga? 4350. Yili nechi? 11. 11. Probeg qanaqa? Probegi 330 ming. 330 ming. Barakasini bersin, taydan shamol o'tib tursin.